Ongni hamma biladi. Ong bu nima bu? Va ong osti bu nima bu? Ko'p joylarda ongni, ong ostini aysbergga o'xshatadi. Ya'ni ong tepasi ko'rinib turadi, pastda juda katta. Hamma dasturlar pastda joylashgan. Va ha, to'g'ri, bu xuddi shunda. Hamma dasturlar pastda joylashgan. Va bu dasturlar bizni xatti-harakatlarimizga ta'sir o'tkazadi-da, ya'ni harakat qilishimizga nima qilish, nima qilmaslik bizni boshqaradi, manipulyatsiya qiladi-da, ongimiz bizni manipulyatsiya qiladi. Qanday qiladi? Masalan, kichkinaligimizda, yoshligimizda, maktabga borgan vaqtimizda, yo bog'chaga borgan vaqtimizda ona, dada, ko'ylak olib bering, sumka olib bering, daftar olib bering, ruchka olib bering deymiz ota-onamiz. Voy, puli yo'q, shifoladim. Hech kimda puli yo'q, pul topish oson emas. Hadi olib beraveramanmi deydi ona shu vaqti. Hatto tushunmaydi nima deyotganini. Anglamaydi nima deyapti. Bola esa, u yosh bola-ku, yosh bolani ongi gubkaga o'xshaydi-da, hamma narsani shunda shimib olaveradi. Tushunmaydi-da, yosh bolani ongi o'ylaydi, ha, demak, pul topish qiyin ekan. Odamlarda pul yo'q ekan deydi. Bola katta bo'ladi, oradan yillar vaqt o'tadi-da, bola katta bo'ladi. Bola endi orzular bilan katta bo'ladi deb u bola. Men doktor bo'laman, men vrach bo'laman, men o'qiyman, men o'qilaman, men buqilaman deydi-da, orzular bilan katta bo'ladi, katta bo'lib o'qiydi, institutlarni tugatadi. Bilasizlar, juda ham ko'p insonlar bor, institutlarni tugatib, katta pullarga ochilmagan insonlar bor. Institutlarni tugatishadi-da, bu umr, bu vaqt eng qimmat resursdi, vaqt. Keyin endi mehnat qilib pul topaman, pul ishlayman, shuncha bilim bor. Degan vaqtida fikr keladi, fikr. Ayyor, mug'on bir fikr keladi. Qo'y, nima qilasan? Kimga shunaqa fikrlar tanish? Yot, dam ol. Baribir hamma pulni topa olmaysan, dedi. Ong ostida esa dastur o'tiradi. Haliga anaqaga o'xshab, kichkina odamchaga o'xshab ong ostida o'tiradi-da dastur. Hamma pulni topib bo'lmaydi, odamlarda pul yo'q deb. Keyin mani oldimga kelishadi-da o'quvchilarim, aytishadi. Taliya ustoz, men sessiyalarimni 50 dollardan sota olmayapman, deyishadi. Nega, nima bo'lyapti? Odamlarda pul yo'q-da, deyishadi. Bu kim gapiryapti? Bu o'sha 6 yoshli bolacha gapiryapti. Ong ostida o'tirib olgandek kichkina bolacha. Ong ostida o'tirib olgandek xotira qolib ketgan. Va o'sha xotira gapiryapti. Odamlarda pul yo'q, 50 dollardan sendan kim sotib oladi, deyapti. Va xolangki, mana 200 dollardan ham sotib oldilaring. 150 dollardan ham sotib oldilaring, to'g'rimi? Talash bo'lib ketdi, joy qolmadi. Biz stolni ham olib qo'ydilaringiz, to'g'rimi? Nima ekan? Nega bunaqa bo'ldi? Bunaqa bo'lganining sababi men o'sha bolachani ustidan g'olib bo'la oldim. Sizlar ham g'olib bo'la olasizlar. Sizlar ham o'sha bolachani sug'urib olib tashla olasizlar kerak bo'lsa. Allohda imkoniyat ko'p. Yo'llar ochiq. Har birimiz haddimiz chiqqanicha olamiz. Ana o'sha haddimiz chiqsa, ol degan Allohim. Ol. Berib yotibdi-ku. Beradi. Bundan keyin ham beradi. Biz ongimizdagi fikrlarimizni kuzatishimiz kerak. Qani ekan o'sha kichkina bolacha? Odamlarda pul yo'q, 50 dollardan hech kim sotib olmaydi. Odamlarda pul yo'q, kim senga beradi, shifoladim, shifoladim. Beradi. Beradi. Undan kattasini ham beradi.